assalomu alaykum bugungi darsda siz javaskripning to doj kutubxonasi yordamida mana bu ko'rib turgan ajoyib animatsiyani yasashni o'rganib olasiz qani unda darsni boshladik mana bu ko'rib turgan kodlarni bundan oldingi videolarda yozib chiqqan edik aynan hozirgi videoni ko'rishdan oldin bundan oldingi video darslarni ko'rishni maslahat beraman sababi hozir bo'layotgan mana bu darslarda bo'layotgan kodlarni e, oldin ishlatgan kodlarimizni man bittalab tushuntirib o'tmayman shu sababdan oldingi videoni ko'rsalaringiz hozirgi videoni to'liqroq e, tushunib olasizlar даже aniq tushunasizlar hozir ko'rmasalaringiz aniq tushunmasliklaringiz yuz foiz bo'lib turadi shuning uchun ko'rib olinglar agarda ko'rmagan bo'lsalagiz mana bu tepada bitta link chiqadi va bu link orqali kirib oldingi video darslarni uh, ko'rishingiz mumkin bo'ladi boshidan ko'ring maslahat beraman agar endi kelgan bo'lsangiz bu videoga hop birinchi navbatda ya'ni hozir biz darsimizni mana shu kodlardan uh, boshlab davom ettiramiz va keraksiz narsalarni o'chiramiz va keraklilarini qo'shib boraveramiz hop endi biz bu yerda keraksiz kodlarni o'chirishdan boshlaymiz deganimda man nimalarni aytgan nazarda tutdim menga bular kerak emas rotation kerak emas mana bular umuman bular ham kerak emas ah, hop даже gruppa ham biz gruppa bilan ishlamaymiz bu gruppa ham kerak bo'lmaydi bu ham kerak emas mana aytgancha mana bu kodlarni videoni ostida linkdan uh, ko'rishingiz mumkin linkka bosib kodlarni yuklab olishingiz bemalol mumkin uh, hop radius kerak emas bo'ldi mana bizga hozir keraksiz bo'lgan narsalarni o'chirib oldik endi biz uh, mana bu yerda o'zgaruvchi yarata olaman uh, buni olaylik nima deb olishim mumkin uh, mana bu yerdan bitta konstanta kelinglar sayz yaratib olaman va bu sayzimni yuz qo'yaman hozircha va mana bu x yimiz yo'q bizda x va yimizni biz ikk yuz ellik qo'yib mana bularni va buni sayzga o'zgartirib qo'yaman сайзmiz yuz bo'lib turaveradi endi number of shaplarmiz o'n ikkita emas bu yerda qirqqa o'zgartirib qo'yamiz mana Uh, ko'rib turibsiz bizda kichkinagina kvadratcha paydo bo'ldi uh, bu kvadratni rangini o'zgartirishimizdan oldin backgroundni ham o'zgartirishimiz kerak buning uchun mana bu yerda man свойстваlar yaratib qo'yganman ya'ni sвойствa oldindan yozib qo'yganman background uchun mana bu rang backgroundimiz uchun bu rangdan foydalanamiz mana bunaqa qarang va app jsmizda mana bu film fil uchun ya'ni hozirgi background ya'ni shaklimizni background esa mana bu rangda bo'ladi kelinglar men shu narsani to'liq ko'chirib kommentga olib qo'yaman mana bo'ldi mana bu yerda misol uchun komentga olib qo'yay mana hop bizdagi birinchi rangimiz mana E, bizni shaklimizni rangi mana bu ko'rinishda bo'ladi endi men bu yerda bitta o'zgaruvchi yarataman o'zgaruvchimiz nomi e, shape increase barobar misol uchun yigirma bo'lsin bu nimaga kerakligini hozir aytib o'taman endi bu yerdan e, biz forni ichidan e, sayzimizni e, razmerini o'zgartiramiz misol uchun kelinglar number of shape dan ayiramiz ani mana va ko'paytiramiz uh, shap increasedi mana mana bizni saytimiz oshdi va oshganidan keyin biz endi uh, yo'lakcha qilmoqchimiz odd even ya'ni juft juftda uh, joylashgan misol mana ay b ay noldao nol bir ikki uchdan to qirqgacha bo'lganlarni toqlarini bitta rangda juftlarini boshqacha rangga e, kiritishimiz kerak buning uchun qanday qilamiz to'g'ri topdingiz manimcha idan foydalanamiz to'g'ri topgan bo'lsangiz sizni tabriklayman e, mana bu yerda if agar menda ayni jufti bo'lgan vaqtda jufti bo'lgan vaqtda sheypimizni uh, fili misol uchun mana bu rangimizda bo'lsin bu rangda bo'lsin Else, ya'ni else da qolgan holatida bizda mana bu shape filimiz mana bu yerga ko'chib kelsin mana bo'ldi manimcha buni tushundilarn ya'ni juft bo'lgan ranglar mana uh, bu oq ok rangda bo'lsin oqlarimiz esa qizil rangda de bo'lsin uh, degan bo'lishini uh, aytdim so'radim uh, endi mana bu yerda band bilasizlar bu kak animatsiya berishimiz uh, uchun kerak bo'ladi bu bu yerga har bir for each ya'ni har bir shayplarni man rotateni mana bu yerda o'zgartirardim rotationi plyus nol butun nol beshga olti no, mayli mana nol besh bu tez judayam tez yana bitta nol qo'shib qo'yamiz mana sekinlashdi shu orqali o'zgartirishimiz mumkin edi endi bizda bitta funksiyalarimiz bor animatsiyada bilasizlar is outubi ya'ni esinar bor formulalarimiz bor esing formulalarimiz bu nima asosan o'zi uh, aslida duration berilgan misol uchun to'rt sekunda qanaqa harakatlansin misol uchun mana is out deb signedbo' turibdi mana ko'rib turibsizlar misol uchun hammasida t te, bir xil tmiz bir xil ya'ni tiy bir xil to'rt sekundda animatsiya qanday bajarilsin misol uchun uh, boshidagi o'ttiz sekundi va oxiridagi o'ttiz sekundi deb tasavvur qilaylik boshidagi o'ttiz sekundda tezroq o'rtada sekinroq oxiridagi e, o'ttiz o'ttiz foiz foizda gapiraylik birinchi o'ttiz foizida tezroq o'rtadagi holatda misol uchun tez e, sekinroq bo'lishi mumkin bu ham tezroq bo'lishi mumkin oxiridagi ya'ni uchga bo'lgan holatda balki to'rtga ham bo'lishimiz mumkin foizlarda yigirma besh foiz yigirma besh foiz yigirma besh foizla foiz qanaqa bo'lishi mana mana misol uchun mana bu yergacha ko'rib turgan bo'lsalaringiz sekin mana bu taymimizda de to bir o'n foizda sekin bo'lyapti qolganida mana sal tezlashyapti va oxirida ham sal sekinlashyapti mana buni animatsiyani qaranglar ko'ryapsizlar sal bo'lsa ham manimcha sizlarga tushunarli bo'lyapti mana mana bu belgimiz boshida sekin tez sekin bo'lyapti harakatlar mana bunda juda yam bilinadi mana sekin ko'tarilib o'rtada tezlashyapti va oxirida sekinlashyapti aynan bizda bu yerda e, kerak bo'ladigan e, iz kubikdan foydalanamiz is out kubik mana bu uh, funksiyadan foydalanamiz bu funksiyani is in out kubikdan uh, bu narsani biz tak uh, buni formulasini men yozib olib kelganman mana is in out kubikni uh, formulasini yozsalaringiz formulasini chiqarib beradi o'sha narsani ko'chirib qo'yganman bu yerda o'zimizni tilga bog'lab hozir til yaratamiz mana shundan mana shunaqa harakatlanishini biz uh, harakatlantiramiz mana shu funksiyadan foydalangan holatda o'zi aslida bu is in funksiyalarini cssdagi animationda manimcha bilib olishingiz mumkin albatta bu narsani bilmaydigan bo'lsangiz batafsil tushunishni xohlasangiz bu haqida ham aytgan to'liqroq tushuntirgan darsligim bor bu darslikda ham tepada mana bu yerda hozir linkka joylab ketaman kirib ko'rishingiz mumkin batafsil tushuntirganman bu funksiyalarni css darsimiz sss animatsiyada okay bo'ldi endi davom ettiramiz bu yerda man bitta o'zgaruvchi yaratib olishim kerak mana bu yerda o'zgaruvchim o'zgaruvchi duration ya'ni buni davomiylik to'rt sekund qilmoqchiman to'rt sekundda hammasi как biz qiladigan animatsiyalarimiz uh, harakatlansin to'rt sekund ichida harakatlansin buning uchun nima qilaman konstanta uh, lup duration duration barobar misol uchun bu millisekundda hisoblangani uchun oltmish ko'paytirilgan to'rt qilamiz va endi buni nimaga bog'lab qo'yaman kelinglar t konstanta t o'zgaruvchini hozir current fram kurrent framimni bo'laman lup lup va mana bu narsani mana bu narsani biz t ga pga bog'lab t ko'paytirilgan tak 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 t ko'paytirilgan half rotation bu narsani oldin o'tganman half rotation nimaligini bor bu как yarimta pi yarimta aylana yarimta doira deylik bu ikki pi to'liq bo'lsa yarimta ya'ni pini o'zi Uh, yarimta doira hisoblanadi yarimta aylanishi okey buni qo'ydik uh, forisga mana buni um, mana bu yerga qo'yib qo'ysam manimcha endi maqsad korotation teng t te ko'paytirilgan half uh, current frame loop duration bizda muammo nimada mana bu yerga endi bu yerda hozir current frame nima bo'lyapti uh, mana bu yerga qo'yamiz endi uzgaruvchi kak konstanta bularni yaratishim kerak current frame eng bo'lsin a, frame ya'ni frame hmm, kelila ana bu yerga yarataman birinchi frame count frame countim mana bu yerda bo'ladi shuni bo'lsam loop duration ga mana endi ishlaydi bizda loop turationd qoldig'i bunga teng qoldiqni lup turationga bo'lsak t te ga teng bo'ladi mana bizda harakatlanishini ko'rib turibsiz e, ajoyib bir harakat bo'lyapti e, hozir bu tushunishlaringiz uchun ko'rsatyapman buni hozir to'g'irlaymiz e, yana ham e, mana bu yerga is in out kubikka biz funksiyamizni ya'ni bu funksiyaga t ni joylashtirishim kerak buni qanday qilaman is in out kubik t tezlashib oxirida sekinlashyapti o'rtada bir tezlashib olyapt mana e'tibor beringlar o'rtada bir tezlashib olib keyin boshida sekin o'rtada tez va oxirida sekinlashib olyapti okey endi biz mana bu yerda yana bitta funksiyamizni chaqiramiz bu funksiyam nimaligini hozir tushuntiraman map and clamp hop bu nima mana bu yerga value keladi bu value nima bizni durationimiz t keladi ya'ni to'rt sekundda bo'lishi kerak okey lov hig lov hiy high low ikki high uh, ikki o uh, bu yerda mana ko'rib turibsizlar funksiyalarimiz nima berayotgan hozir buni natijasini ko'rasizlar uh, birinchi o'zgar uh, chartamiz konstanta u yuimiz teng bo'lsin map and klempga okay? buni ichiga nima kiritamiz uh, t vergul nol vergul bir vergul tak, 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 nol vergul bir mana bu u bo'lsin bu durationi uh, bu boshlanish nuqtasi endi mana shu boshlanish nuqtasini ham o'zgaruvchiga olib olaman chunki bu o'zgaradi hali e, boshidan tushuntirib boryapman sizlarga endi konstanta a start a start teng bo'lsin nol butun like, birga endi nimiz bor bu yerda end nol butun bir bu mana bu yerda a start a start ho'p bunga biz e, end qilamiz faqat birdan ayrilganda a end oa endi okay. buni qaranglar o'zgaruvchiga bog'laymiz ya'ni ga aga lupimiz aylanyaptiyu har bitta shipimizni e, raqami deydigan bo'lsak masalan bir ikki uch to'rt borku shu narsani mana bu yerga olgan holatda chaqirib olamiz funksiyamizga e, kiritamiz va har birini ko'paytiramiz i ga faqat mana bu yerda hozir qaranglar nol butun bir emas shuni sekin bo'lyapti tezroq bo'lib ketyapti degani mana sekinlashtiramiz endi qaranglar mana bu ko'rinishda bo'lyapti ho'p bu start holati bu end holati startimiz ya'ni nima desam bo'ladi bu boshlanish vaqti boshlanish holati bu eng maksimumi bu esa ya mana bu oxiri bu bu ham так boshlanishi va oxiri ikkinchi anosida okey endi yana mana buni endni biz o'zgaruvchiga bog'lab qo'yishimiz mumkin так qaranglar buni ham nol butun ko'paytirilgan ay qilsak mana ko'rdilariz endi biz delay ya'ni ozroq kutish o'zgaruvchini qo'shishimiz kerak bu o'zgaruvchini qayerga qo'shamiz mana bu yerga qo'yaylik o'zgaruvchi yaratamiz bunga delay teng bo'lsin buni bir taqsim bir yuz yigirma bilan o'lchaymiz bularni qayerga qo'yamiz degan savol tug'ilyapti sizlarda mana bu yerga qo'yamiz faqat bu ayni nimadan ayirib tashlashimiz kerak number uh, number of shapsdan ayiramiz number of shasdan ayrilamiz ayni и o'shani start holati bu esaammana bu e, delayda bo'la qolsin mana manimcha tushunarli bo'ldi bu narsa endi так qaranglar qilamiz buni ham ms uc hozir bu asosiy qilishimiz kerak bo'lgan narsa mana shu edi buni sal boshqacharoq qilishimiz ham mumkin ya'ni is qo'shishimiz mumkin tepadagiga o'xshab qaranglar qanaqa ils qo'shishimiz mumkin bo'ladi bu yerda mana bu yerdan agar mm, ayimiz juft bo'lganda bizda shep rotationimiz shep rotationimiz she rotationimiz тaк is in out cubik va half да agar else bo'lgandachi deysizlar так else bo'lganda in kubikni minus birga ko'paytirsak yaxshi ah, so bo'ladi mana mana bu boshqacharoq qaranglar qanaqa o'zgarish bo'lib ketyapti juda judayam boshqacharoq o'rtada shakl ya'ni holat bo'lib o'zgaryapti mana shu edi bizni bugungi video darsimiz agarda de video darsimiz yoqqan bo'lsa layk like bosib qo'ying shu yergacha kelgan bo'lsangiz va shu yergacha kelib ko'rib agarda sizga yoqqan bo'lsa shu narsani izlab yurgan do'stlaringizga bemalol jo'natib qo'yishingiz mumkin kanalga obuna bo'lish eslaringizdan chiqmasin sog' bo'linglar salomat